Prezident milliy olimpiya tizimini to'liq nazoratga oldi. 25 noyabr kuni O'zbekiston Milliy olimpiya qo'mitasining 41 bosh assambleyasi bo'lib o'tdi va unda tashkiliy masala ko'rib chiqildi. Milliy olimpiya qo'mitasi raisi lavozimiga O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev nomzodi ilgari surildi va bir ovozdan saylandi. 2019-2022 yillarda Rustam Sho Abdurahmonov rahbarligidan keyin hozirgacha rasmiy rahbari bo'lmagan Milliy olimpiya qo'mitasining raisligini endi shaxsan hujjatda ham amalda ham Shavkat Mirziyoyev o'z qo'liga oldi. O'zbekiston Milliy olimpiya qo'mitasi 1992 yilning 21 yanvarida Toshkent shahrida chaqirilgan konferensiya qarori bilan tashkil topgan. Shavkat Mirziyoyev 1993 yil sentyabr oyida Xalqaro olimpiya qo'mitasining 1-chi sessiyasida tasdiqlangan nodavlat notijorat tashkilotining 10-chi prezidenti hisoblanadi. Bungacha tashkilotni 1992-1994 yillarda Obid Nazirov, 1994-2003 yillarda Sobirjon Ro'ziyev, 2003 yildan 2005 yilgacha Aziz Nosirov, 2005 yildan 2009 yilgacha Rustam Qurbonov, 2009 yildan 2013 yilgacha Malik Boboyev, 2013-2017 yillarda Mirabror Usmonov, 2017-2018 yilda Alisher Sultonov, 2018-2019 yilda Umid Ahmadjonov va 2019-2022 yillarda Rustam Sho Abdurahmonov boshqargan. Milliy olimpiya qo'mitasiga prezident rahbarlik qilishi noodatiy holat emas. Misol uchun hozirda Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev o'z mamlakatining Milliy olimpiya qo'mitasiga rahbarlik qiladi. Bundan tashqari Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon ham olimpiya qo'mitasi raisi sifatida faoliyat olib boradi. Shuningdek, Belarus fuqarosi Aleksandr Lukashenko, Turkmaniston rahbarlari Sapar Murod Niyozov va Gurbanguli Berdimuhammedovlar ham Milliy olimpiya qo'mitasi raisi lavozimlarida ishlagan. 2 yildan buyon rahbarsiz faoliyat yuritgan Milliy olimpiya qo'mitasining raisi sifatida endi bevosita Shavkat Mirziyoyev ish olib boradi. Mirziyoyevning kenja kuyovi, prezident Davlat xavfsizlik xizmati rahbari o'rinbosari va Osiyo olimpiya kengashi vitse-prezidenti Otabek Umarov tashkilotda prezidentning birinchi o'rinbosari sifatida faoliyat olib boradigan bo'ldi. Yuqorida aytilgan lavozimlardan tashqari O'zbekiston triatlon federatsiyasi raisi, O'zbekiston MMA assotsiatsiyasi asoschisi va Markaziy Osiyo MMA konfederatsiyasi raisi hisoblangan Umarov prezident Davlat xavfsizlik xizmati rahbari o'rinbosarligidan ketganmi yo'qmi, bu ma'lumot hozircha ochiqlanmay qolmoqda. Shu vaqtgacha Milliy olimpiya qo'mitasi raisi o'rinbosari, O'zbekiston taekvondo assotsiatsiyasi raisi bo'lib ishlab kelgan Sherzod Toshmatov esa o'z lavozimida faoliyat yuritishda davom etadi. 2019 yildan Milliy olimpiya qo'mitasi raisi o'rinbosari sifatida faoliyat yuritib kelayotgan Aziz Komilov va Saken Polatov hamda 2021 yildan raisning birinchi o'rinbosari bo'lib ishlab kelayotgan Ravshan Ermatovning Milliy olimpiya qo'mitasi tizimidagi keyingi taqdiri hozircha noma'lum. 2017 yildan Olimpiya qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari sifatida rasmiy manbalarda ko'rsatib kelingan Salim Abduvaliyev esa mart oyida O'zbekistonda kriminogen vaziyatni yaxshilash, jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha noyabr oyida boshlangan dolzarb 40 kunlik tadbirlari davomida Toshkentning Fayzobod dahasida joylashgan uyidan olib ketilib, Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha Mirobod tuman sudida bo'lib o'tgan yopiq sud majlisida Salim Abduvaliyev O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 248 moddasi 2 bandi bilan noqonuniy qurol-yarog' saqlashda aybdor deb topilgan va 6 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Aripov, Prezident Administratsiyasi departamenti rahbari Odil Abdurahmonov, Sport vaziri Adham Ikromov, Bosh assambleya a'zolari, shuningdek federatsiya va assotsiatsiyalarning mas'ullari ham qatnashdi. Tadbirda so'z olgan Bosh vazir Abdulla Aripov qo'lga kiritilgan yutuqlar haqida to'xtalar ekan, to'liq foydalanilmagan imkoniyatlar, kutilgan natijani qayd etmagan federatsiyalar xususida tanqidiy fikr bildirdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev bu lavozimga o'z-o'zidan saylangani yo'q. Los-Anjeles 2028 yozgi olimpiya o'yinlariga har tomonlama puxta tayyorgarlik ko'rish lozimligi, O'zbekistonning ko'p ming sonli olimpiya oilasi, sportchi va murabbiylarning iltimosiga binoan davlat rahbari Milliy olimpiya qo'mitasi rahbarligiga saylangan. Albatta, amalini olgan yangi rahbariyat oldiga ancha-muncha vazifalar qo'yilgan. Avvalo 2028 yilda AQShda o'tkaziladigan olimpiada o'yinlariga sportchilarning puxta tayyorgarlik ko'rishini ta'minlash va tashkilot ustaviga muvofiq olimpiya harakatini rivojlantirish, olimpizm g'oyalarini keng targ'ib etish, respublika aholisini jismoniy va ma'naviy tarbiyalashga, jismoniy tarbiya va sport, ayniqsa milliy sport turlari, nogironlar o'rtasida sportni rivojlantirishga har taraflama ko'maklashish va boshqa bir qator vazifalar. Qayd etgancha, tez orada milliy federatsiyalar va ularning
o'rinbosarlari ham ma'lum bo'ladi. Siz qaysi rahbar qo'l ostida Milliy Olimpiya Qo'mitasi yaxshi faoliyat olib borgan deb o'ylaysiz? Bu borada izohlarda fikrlaringizni kutib qolamiz.